Yana ikkinchi tur ham o'tdi. Kalmarning, sen qayerdasan? Ham turdim. Voy de, men pastki qavatdaman. Ovoz berish ekan, qara. Sizlar ovoz berasizlar. Birinchi men bo'laman. Qaysini? Men X ni ketishni xohlayman. Ha, sen ketishni xohlaysanmi? Bor, ahmoqsan ekan. Men albatta qolishni bosaman. Endi sizlar tenglashsa o'yin davom etadi, chunki Minecraft bo'pti. Hozircha sizlarga bitta gap aytaman, yarim soatdan keyin o'yin boshlanadi. Ha, xo'p, yaxshi. Vener qayerga ketgan ekan? Qani bitta uxlab olamiz. Guardlar bizni Glass Bridge o'yiniga olib kelishibdi-ku, ya. Mayli, sen tush. Yo'q! Sakrama, xo'p. Ha, bu Minecraft tirilasan hozir. Ha, kelyapti qanday. Yo'q! Tamom bo'ldi. Aja, endi o'lib ketmasam o'zing ham. Qaytamiz. Sizlar yana borasizlar o'yin bitmagunlaricha. Nima? Yana ovoz beramizmi? Ha. Men nima oldi bosdim? Men sen ham bosdingmi? Ha, men ham bosdim. Yur, endi o'yinni o'ynagan boramiz. Ha. Mayli. Bosinglar davay. Yana Glass Bridge o'yini. Qani sakra? Yo'q, tushib ketding-ku. Sakrab. O'zing ham battar bo'lding-ku. Qani orasini o'tib ketyapsanmi? Qani yo'q, sakra. Voy, kelvars, bittada o'lyapsan, shuning uchun yeyapsanmi? O'zingni bil. Kedi. Iti ahmoq. Yo'q, men ham. 3-qismi chiqishi uchun video like va obuna bo'ling.